bugünkü tadbirimiz Toshkent şehrini barqaror rivojlantirishga bag'ishlangan. Ya'ni Toshkent şehrini qurilish sohasida, transport sohasida aholini kengayishi, ya'ni ko'payishiga inobatga olgan holda qanday qilib yashil energetikani joriy qilib, shu kommunikatsiyani rivojlantirish, transport sohasini rivojlantirish bo'yicha xorijiy hamkorlarimiz Italiyaning Turin Politeknik Universiteti bilan hamkorlikda hamda Italiyaning elchixonasi, Toshkent shahridagi elchixonasi hamda Italiyaning professorlari va Amerika Qo'shma Shtatlarining Massachusetts Institute of Technology'dan taqdimotlar qilinib o'tiladi. Taqdimotlar davomida Italiyada hamda boshqa davlatlarda amalga oshirilayotgan shaharsozlik bo'yicha, yashil energetika bo'yicha o'zlarini taqdimotlari bilan O'zbekistondan tashrif buyurgan mutaxassislar, soha korxona vakillari, qurilish sohasida, transport sohasida va hokimiyatlardan kelgan vakillar bilan tajriba almashishadi. Taqdimotlar davomida o'zlarining tajribasini berishdan tashqari alohida uchrashuvlar tashkil qilinadi. Uchrashuvlarda hamkorliklar rivojlantirish rejalashtirilgan.